18 talik kotelimizni ishga tushirdik zakritli sistemada. Обязательно lekin gruppa безопасность qo'yilgan, lekin akkumulyator UPS ham qo'yish kerak o'rtoqlar. 18 talik kotelimiz mana yonyapti. 55 gradusda 70 ga qo'yilgan. Nero ekan bu yerda. Bekkatel, faqat brend yozish esdan chiqmas. Bekkatel buni eslab qolinglar. Brendimiz yozilishi esdan chiqmay, rost shashilishda olingan, lekin yaqilmagan ekan, endi yaqildi. Mo'rini ko'rib berishi qanaqa tutun chiqyapti. Kömür yaqqanda umuman tutun ko'rinmaydi bu yerda. Umuman tutun chiqmaydi. Hozir o'tinda borini tashlayapmiz. Mana kotellarga bemalol aytaverasizlar o'rtoqlar. Ravshan bey mana qo'yib beradi chiroyli qilib mana.